Hammaga rahmat, bolalar, 40 ta bo'ldik. Hammaga rahmat. Поддержка qilganlaring uchun hammaga rahmat kattakon. 40 ta bo'ldik. Juda ham xursand bo'lib ketdim, bolalar. Давай, давай. Obuna to'xtatmanglar, bosaveringlar. Bolalar, men ishonmadim. 40 ta bo'ldik, e. Keyin mana shu turuvchi versiyaga boyagi obuna bo'lgan odam yozib qo'ysin. Men hali beri topolmayapman u odamni. Просто obuna qaytaraman, papa qaytaraman. Bolalar, qaranglar. Proxus 40 ta bo'ldi. Hammaga rahmat bo'ldi. Endi keyingi videoda bitta qichiq video chiqaramiz. Mana shu yerdan bittasini tanlanglar, qaranglar. Rossiyani o'yini yo bunaqangi, yo Blockfast yoki Traffic Reader yoki PUBG mana. Mana shu yerdan любой bittasini yozib qo'ydim. Mana rus o'yin. Ana sharikchay o'yin deylar bu. Sharikchay bo'lsa, mana o'zini nomini yozib qo'yinglar. Blockfast. Mana shuni yozib qo'yinglar. Mana shu sizlar aytgan o'yinni o'ynayman mana. 40 ta obunachi bo'ldikmi? Давай, shuni 40 ta obunachini yurgizib ketaveramiz. Ketdik, to'xtab qolmaymiz. Давай, bolalar. 100 ta qilamiz, 150 ta qilamiz. Давай, to'xtamanglar, bolalar. Obunalar bosib tashlanglar. Hammaga xayr, sizlar bilan Prox bo'ldim. Layk, obuna qizartirib tashlanglar. Давай.